Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi pritsepimizni sotdik. Bugungi sanaga esa 2025-yil 15-iyun kuni topshiryapmiz. Bu pritsepimiz размер ga keladigan bo'lsak, 1,40 ga 2,40 bo'ldi. Борт i 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Пол dan 1,20 bo'ldi. Taglari контейнер лист, romlari швеллер dan bo'ldi. Balonlar Lasetti 15 balonlardan qilib berdik. Bu Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerdan? To'rtko'l tumani, Kattaman. To'rtko'l tumanidan berdik buni. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Eng? Ma'qul. Ko'zingizdagidek bo'ldimi? Парковка, Ma'qul. elektromontajlar hammasi bilan qilib berdikmi? Qilib berding. Necha so'm oldingiz? 9 400 000 so'm. 9 million 400 ming so'mga kelishib berdik bu yana. Eza tabriklayman, tayindan shamol bo'lsa, yaxshi kunlarni ishlating. Yana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Rahmat. Yana pritseplarni donishtirib o'tiramiz. 15lik Lasetti balonlar bilan traktor pritsep prisollaridan amortizator, hamma narsasi bor. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si. Yana zanjirlar bilan, заводской парковка lar bilan установка qilib berdik. Yana Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib qo'llab-quvvatlab turinglar.